ayı aldım, erim yok, bilmem tanesini dedim. Özünü kim düşündürür? Mən özüm yolunda kirliyatı oldum, mən arkamdan gelip vurdu dedi. Bunlara kıptaşıyım, bunlara kıptaşıyım deyip anca menge gəpirdi. O şey kanun dairesinde koruyan okey dedim, başka bir zata kımadım. Gəyden kongura böyle yaptı. Lekin videolarını korumayken ki, umumən hatarı bitti. Taftish us axborot agentligi sizga shuni ma'lum qiladiki, agentlikka Toshkent shahar Yashnobod tumanida istiqomat qiluvchi Usmonov Shohjahon Ozodovichdan murojaat arizasi kelib tushgan. Murojaatchi o'z arizasida 2022 yil 27 dekabr kuni soat 22:23 lar atrofida Mirobod tumani Farg'ona yo'li katta trassasida boshqaruvda bo'lgan davlat belgisi 01898 TEA bo'lgan Nexia 3 rusumli avtomashinasi bilan davlat belgisi 01B 543 YA bo'lgan Spark rusumli avtomashina to'qnashganligini, işte u aslida jabrlanuvchi deb e'tirof etilishi kerak bo'lsa-da, uni Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi bo'limi, ekspert kriminalistika bo'linmasi tomonidan hech qanday asoslarsiz olingan ekspertiza xulosasi bo'yicha ma'muriy huquqbuzar deb topilganligini, u tomonidan yo'l transport hodisasi holati tushirilgan disk taqdim qilingan bo'lsa-da, surishtiruv xodimi diskni ekspertizaga taqdim qilmaganligini, ishni yo'l harakat xavfsizligi bo'limi xodimlari to'liq tekshirmasdan bir tomonlama yondashib sudga chiqarib yuborganligini, aslida Spark avtomashinasi uni yo'nalishiga o'tib avtomashinasini yon qismiga urilgan bo'lsa-da, ekspertiza uchun qaror tayyorlangan vaqtda shu holatga umuman ahamiyat berilmaganligini, unga bugungi kunga qadar ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning qaysi modda talabini buzganligi haqida ma'lum qilmaganligini, vaziyat boshqatdan tekshirilib holatga xolisona yondashlikni ushbu ish yuzasidan ekspertiza Hadicha Sulaymonova nomidagi ekspertiza markazida o'tkazishlikni va buzilgan huquqlarini tiklashda amaliy yordam berishlikni so'ragan. Usmonov Shohjahonbek Mutaliyevich 1988 yilda tug'ilganman. Hozirda Toshkent shahar Yashnobod tumanida istiqomat qilaman. O'zimni firmamga tegishli bo'lgan Oq Nexia 3 2017 yildan beri foydalanib kelaman. 2022 yil 27 dekabr soat taxminan 22:40 larda Toshkent shahar Mirobod tumani Farg'ona yo'lida avtohalokat yuz berdi. Bu yuzasidan 102 ishonch telefoniga qo'ng'iroq qilib, GAI xodimlarini chaqirtirdim. GAI xodimlari keldi va voqea yuzasidan chizmalar chizildi, tushuntirish xatlari oldi. Keyin bizani avtomobillarimizni avtostraf turargohiga olib qo'yildi. 2022 yil 30 dekabr Toshkent shahar GAISidan tergovchi telefon qildi, qo'ng'iroq qildi, kelishingizni so'rayman deb bordim. Borganimda u ayol ham bor edi ekan. Keyin tergovchi u ayolni o'zi surishtiruv tushuntirish xatlari olib olgan ekan. Keyin tergovchi mendan so'radi. Shunaqa bo'ldi voqea dedim. Men o'zim yo'limda kelyapdim, palasani o'zgartirganim yo'q. 3-chi palasada kelyapdim. Bu 2-chi palasadan pavrotini reski yoqib, qayrilib oldinga chiqib to'xtab oldi. Qayrilayotganda o'ng tomon krilo'yimga tekkan avtomobilda deb tushuntirib berdim. Keyin tushuntirib bersam, u ayol o'zinikini tushuntirib berdi. Men o'zim yo'limda kelyapdim, meni orqamdan kelib urdi dedi. Yo'q, keyin tergovchi menga qarab, shunaqa deyapti-yu dedi. Yo'qdan keyin men aytdim. Okey dedim. Bo'lmasam dedim-da, menda videosi bor edi, videosini olib ko'rsatdim. Videosini olib ko'rsatgandan keyin tergovchi ko'rib turib, "I" dedi u ayolga aytdi. "Sen bu yerda 53-chi yo'l harakat qoidasining 53-chi moddasiga rioya qilmayapsan-u, sen hafta o'tkazib yubormasdan sen qayrilib chiqyapsan buning yo'liga, unaqa bo'lishi mumkin emas" deb shunaqa dedi. Shunda keyin u ayol chiqib ketdi. Ozgina vaqtdan keyin mendan tushuntirish xati yozib oldirayotganda tergovchi, GAI xodimi tergovchisi keyin telefonni jiringlab qoldi. "Labbay xo'jayin" deb telefonni ko'tardi. Keyin oldiga chaqirtirgan tergovchi chiqib ketdi. Ozgina vaqtdan keyin kirdi-da, "Oke, boyagi videongizni berib turing" dedi. Keyin videoni berdim. Keyin chiqetdi. Chiqetgandan keyin lekin ozgina vaqtdan keyin kirdi. Telefonni olib kirib berdi. "Oke, nima bo'lyapti? Tinchlikmi?" "O'sha kuni dedim, bu ayolni dedim, erimi yoki bilmadim, tanishimi dedim. Shunaqa gayda tanishlarim bor. Unaqa qilib tashlayman, bunaqa qilib tashlayman" deb ancha menga gapirdi.
tinchlikmi bu gayda sizlarni xo'jayinlar tanishik ekanmi desam yo'q yo'q aka bu sporniy vaziyat ekspertiza Sulaymonovaga chiqadigan vaziyat o'shaning uchun kirib murojaat qilishgan ekan ekspertiza Sulaymonovaga chiqardi shunaqa dedi dedi ha xo'p dedim tushuntirish xatlari yozdi hamma narsa qildi men videolarni berdim diskka yozib voqea joyida suratlarni berdim hamma narsani berdim ketganimizdan keyin 2023 yil 6 dekabr kuni men stankaga bordim avtomobilimni akkumulyatordan chiqarib qo'yish maqsadida borsak uni avtomobili yo'q keyin qorovuldan so'radim men bu yerda qizil Nexia bor edi qizil Spark bor edi qani aka desam 4-chi adashmasam 4-chi yanvar kuni olib chiqib ketdi dedimi yoki 3-chi yanvar kuni olib chiqib ketdi dedimi olib chiqib ketibdi keyin men shunda keyin darhol chiqdimda gayiga bordim toshkent shahar gayisiga tergovchini oldiga bordim kirishimga ilar aka qanaqasi yaxshimisiz keldingizmi ana ular mashinasini olib chiqib ketdi sizga ham spravka yozib beraman siz ham olib chiqib ketasiz deb shunaqa dedi keyin men hayron bo'ldimda xo'p aka qanaqasiga dedim ekspertiza o'tkazildimi dedim desam ha kelib уже rasmga olib ketdi qanday mani ishtirokimsiz bo'ldi desam shunaqa bo'ladi deb shunaqa dedi keyin men ham xo'p mayli shunaqa bo'lar ekanda xo'p aka men olib chiqib ketsam mani avtomobilimi kim to'lab beradi zararimi kim qoplab beradi desam agar siz aybdor bo'lsangiz sizni sug'urtangiz uni avtomobilini to'g'irlab beradi agar u aybdor bo'lsa uni sug'urtasi sizni avtomobilingizni to'g'irlab beradi deb shunaqa dedi suddan keyin dedi xo'p mayli dedimda chiqdim ertasi kuni borib shtraf plashadkasidan nimani ham olib ketdim mashinani olib ketib tuzattirdim remont qildirdim avtomobilimni keyin tergovchi aytdiki birinchi bo'lgan kuni baholating mashinangizni deb turib qanaqadir baholovchi o'sha GAI xodimi chaqirtirdi telefon qilib o'sha odam kirdi keyin baholash joyiga bordik 400 ming so'm pulga baholatdik keyin o'sha baholab bergan odam o'sha dokumentlarni berdi men olib kirib berdim ketdim boshqa hech nima bezovta ham qilmadim tergovchiga o'sha qonun doirasida ko'ring aka dedim boshqa bezovta qilmadim 2023 yili 24 yanvarda shu временный правами vaqtini cho'zdirish uchun borsam aka xulosa chiqdi dedi tergovchi xo'p mayli aka chiqqan bo'lsa yaxshi dedim keyin qani ko'rsam bo'ladimi dedim desamdan keyin berdi beruvdan keyin u yerda ichki ishlar ekspert kriminalistika bo'limi ko'rib chiqqan ekan keyin aka menga dedim o'sha paytda dedim Sulaymonova ko'rib chiqadi diyudisku dedim umuman bu yerda men bergan videolarni suratlarni inobatga olmaganku aka bizani ekspertdan xulosasi o'tadi xo'p xulosasi o'tadi lekin videolarni ko'rmaganku umuman noto'g'ri bu yerda ekspertiza o'tkazilgan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 18-chi moddasida O'zbekiston Respublikasida barcha fuqarolar bir xil huquq va erkinliklarga ega, ijtimoiy mavqeidan qat'iy nazar, qonun oldida tengdirlar deb yozib qo'yilgan bo'lsa-da, Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi bo'limi xodimi tomonidan mazkur qonun talabi qo'pol ravishda buzilib, holat yuzasidan yo'l transport hodisasi bo'yicha ekspertiza o'tkazilayotgan, avtomashinalarni ko'zdan kechirilayotgan vaqtida faqatgina Spark rusumli avtomashina haydovchisi ishtirok etgan, Nexia 3 rusumli avtomashina haydovchisiga esa xabar berilmagan va ogohlantirilmagan. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 8-chi moddasida ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishlar qonuniylikka rioya qilish asosida olib borilishi kerak deb yozib qo'yilgan bo'lsa-da, surishtiruvchi tomonidan voqea joyidan olingan fotosuratlar va video tasvirda Nexia 3 avtomashinasidan yaqqol tormoz izlari qolgani ko'rinib turgan bo'lsa-da, bu holat voqea joyi chizmasida ko'rsatilmagan. Shuningdek, voqea joyidan olingan fotosuratlarda va video tasvirda Nexia 3 avtomashinasi o'zining yo'lida harakatlanib ketayotgan vaqtida Spark avtomashinasi boshqa yo'nalishdan Nexia 3 avtomashinasining yo'liga o'tib olganligi va Nexia 3 avtomashinasining o'ng yon qanot qismiga tegib zarar yetkazganlik holatlariga umuman ahamiyat qaratmagan. Shuningdek, ekspertiza tayinlashda voqea joyi video tasviri umuman inobatga olinmagan va ekspertizaga voqea joyi tasvirlari taqdim qilinmagan. Ushbu holatda xodimning xatti-harakatlari Spark avtomashinasi haydovchisiga uning yaqinligi borligini ko'rsatayotgandek, xodimning xatti-harakatlari
ichki ishlar organlari xodimlarining kasbiy madaniyat va xizmat intizomi kodeksi talablariga ham ziddir. O'zbekiston Respublikasi jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunning 16-moddasida murojaat etish huquqidan foydalanayotganda kamsitishga yo'l qo'yilmasligi ko'rsatilgan bo'lsa-da, holat yuzasidan Nexia 3 avtomashinasi haydovchisi Usmonov murojaat qilgan bo'lsa-da, biror marotaba ham unga xabarnoma berilmagan. Bugungi kunga qadar haydovchi o'zini ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining qaysi moddasida nazarda tutilgan ma'muriy huquqbuzarlik holatini sodir etganligidan xabarsiz bo'lib kelmoqda. Xo'p, mayli. Nimaga unda meni chaqirmadinglar desam, menga javob bera olmadi. Shu payt endiki men aytdim, "Oke, u umuman men rozi emasman" dedim. "Boshqa ekspertiza o'tkazinglar" dedim. Desam, "O'sha mashinangizni remont qildirib bo'ldinglar, o'sha bari yana shunaqa xulosani beradi" deb shunaqa dedi. Keyin men boshlig'ini oldiga keldim. Boshlig'ini oldiga kirib, "Oke, shunaqa bo'ldi, shunaqa vaziyat bo'ldi" dedim. Desam, lekin boshqa ekspertiza o'tkazsanglar ham shunaqa xulosa beradi deb shunaqa dedi. Keyin men aytdim ularga, "Xo'p, bo'pti, sud nima ekspertiza o'tkazilibdi, lekin men orqadan kelib urdi deb beryapti. Birinchi holatda u meni o'ng tomon krilloyimni siqib urganku, u holat inobatga olmayapti-ku" desam, shu payt keyin tergovchiga telefon qildi. Xonamga kir dedi. Diyuda keyin kirmadi xonasiga, tashqariga chiqib ketgan ekan, qatkadi. Chiqib ketgan ekan, keyin boshqatdan ekspertiza o'tkiz deb shunaqa dedi. Keyin ertasi kuni GAIdan qo'ng'iroq bo'lyapti. Menga sud kechib ketadi dokumentingiz. Nima muammo bo'lyapti? Dokumentingiz sudga chiqarmayaptimi deb yana bitta tergovchi qo'ng'iroq qildi. Men noroziman. Umuman ekspertiza noto'g'ri xulosa bergan, noto'g'ri o'tkazilgan ekspertiza faqat bir tomonlama ko'ribdi. Shundan men noroziman desam, u vajizni sudda ko'rsatasiz deb telefonni jahl qilib qo'yib qo'ydi. Shu yuzasidan haq-huquqlarimni himoya qilishda amaliy yordam berishingizni so'rayman. Taftish UZ axborot agentligi sizdan murojaatchi Usmonov buzilgan huquqlarini tiklashda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi bo'lim boshlig'i Alimov, bo'lim xodimi serjant G'ofurovlarning xatti-harakatlariga qonun doirasida baho berilishini, murojaatning yechim topishida amaliy yordam ko'rsatishlikni so'raydi.